yo'q. Temizlik yo'q. Qolganda xursandman, sog'-salomatsiz. Bayramlardan kelgan nabira to'ylarga hammaga Alloh yetsin. Xonadoningizda mana shu yaxshi kunlar bardavom bo'lsin. To'ylar bo'lsin. Keling qo'la baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar, qadamlari qutlug' aziz onajonlarimiz, go'zal opa-singillarimiz, qavmi qarindosh, amma xolalar, qo'shnilar xush kelibsiz. Avvalambor xonadon sohiblariga bugungi yaxshi kunlar, to'ylar muborak bo'lsin. Jalol akamizning xonadonlarida katta to'y shodiyona. Shu fursatdan foydalanib Jalol akamizga, Manzura opamizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Bugungi kechamizni malikasi bo'lgan Madinaxon singlimizga chin qalbdan baxt tilayman. Shu xonadonni hurmat qilib kelgan davramizdagi barcha aziz insonlarni xonadonlariga ham Alloh mana shunday yaxshi kunlarni, to'ylarni nasib etsin azizlar.
opa singillarimizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Opa singil mehmonlarimizni shoh qo'shiqlarimizga raqsga taklif etamiz. Shu to'ylarga bosib kelgan qadamlaringizga hasonatlar bo'lsin. Barchani uyda shunaqa to'ylar bo'lsin. To'ylarga ham borib mehmon bo'lib xizmat qilish nasib qilsin. Setoraxon, sizga ham rahmat.
ssenariydan chiqib ketib qoldik. Tabrik yo'q edi. Qizg'ashlikda bobosi ham gapirsa bo'ladi deysizlar. Albatta. Ha, mayli. Hozir ko'proq tilaklar kutib qolamiz mana. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Bugun mana nabiramiz Madinaxonni misol oqshomi. Inshaalloh baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Allohim yaxshiliklarini ilohim yomg'irday yog'dirsin. Kelmas
Allohni shunday kunlarga yetkazgani uchun Allohga hamdu sanolar va salovatlar bo'lsin. Jiyanim Madinaxonga umr sihat salomatlik tilayman. Kuyovimiz bilan inshaalloh qo'sha qarisin, baxtli saodatli serfarzand serdarlar bo'lishsin. Qaynonalariga kelinmas qiz bo'lsin. Borgan joyida go'zal bir hayot kechirishni nasib qilsin. Bizni baxtimizga yaxshi kunlari ko'p bo'lsa, shu kunlarda bizdan birgalikda nishonlab sherik bo'lib yurishni nasib qilsin. Kuyovlarga muborak bo'lsin. Baxtli taxtli bo'lsin. Ilohim o'sha qarishsin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Endi ammajonni ketib qolmaymiz, a?
bo'lsin, sog' salomat bo'l. Mamangiz arvalari qo'llab yursin. Baxtingni Xudo endi o'zi bersin. Sog' salomat bo'lgin. Menga kiringlar. Bolalar, bola chaqang ko'p bola bo'lsin. O'zingda atrofingda aylanib, seni quloqlaringdan sudrab bo'lsa ham yurursin. Umrlari ziyoda bo'lsin. Nasib bo'lsa menga kirib qayindan qaynotangni haligi umr yo'ldoshingni hammasini xizmatini qilib joning omon bo'lsin. Baxtimizga o'zi tilla qilib bergan meni yagaram ma'lum bo'lgin. Sog' salomat bo'lgin. Joning omon bo'lsin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله Yaxshi kelin nasib qilsin. keling. Inshaalloh. Ardın nimasiga, to'yiga, uyiga kelib turing. Xudo xohlasa, to'ylarga kelamiz. Xo'sh kelinglar olsa ilohim akamiz ham ustozimiz. Yurib yuring. Doimo sog' bo'ling, ko'zini atrofida. Sog' bo'ling.